assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar sergeli tumani berguni mahallasida xonabodda 6 sotix maydonida uch уровеньli qilib 2 qavatli qilib chiroyli qilib qurilgan obyektimizni uy egalari tomonidan reklama qilishga keldik Avtomatik ochiladigan italyanskiy darvozalar qo'yilgan alohida bir kirish eshiklari qilingan galag chiroi quruvchi akalarimiz o'zlari uchun qurishgan mana azizlar uyimizning ichkari qismiga kirdik kirganimizda mana 2 qavatli binomiz ko'rinib turibsizlar juda chiroyli shaklda turibdi proyektlar mana balkonlari qilingan tepadaikkia ikkita ikkita spalni bitta mehmonxona pastda bitta zal bitta oshxona bitta рoditelkiй спальный to'rtta sanuzellarimiz joylashgan mana bu darvozaxonamizdan kirganimizdek bitta moshina bemalol sig'averadi bu uyimizni manga yoqqan tomoni shundaki mana juda katta bir огород qilingan mana bu ko'rib turganinglar oshxona bo'ladi панорамный oynalar qo'yilgan binoni ichiga kirib sizga plaнировкаrni tushuntirib beraman ko'p xonalarimizda malyяrkа ishlari yakunlangan aboy yopishtirib qolgan ishlarni tugatsanglar bo'ldi 80 foiz bitgan xudo xohlasa binomiz mana shu eshik orqali главный eshigimiz orqali binomizga kiramiz bu yoqdan bitta вiд beramiz man shu ko'chaga qaragan zaбор tomonlari bismillahi rohmanir rohiym bino ichiga kirdik kirganimizda kichik bir zona qilingan hovldi qilsanglar ham bo'ladi koridor desanglar ham bo'ladi ikkinchi qavatga chiqib ketaveriladi bu yoqda bo'lsa podvalimizga tushib ketaverish o'ng tomonimizda mehmonxona yettiga to'rt razmerda katta bir mehmonxona qilingan oldi hovli va orqa hovliga qaragan oynalari bor gipsokartonlar yopishtirilgan обо yopishtirib o'zinglar anaqa qilsanglar bo'ldi aytyapman xudo xohlasa bitirib berishga yoki o'zinglar bitirib olishga am kelishib qo'yaveramiz narxini xudo xohlasa kelishtirib срочно sotib kelishtirib beriladi mana yani oshxonamiz azizlar mana bu yoqda oshxona mebellari qo'yib bu yoqda панорамnы oynalar orqa hovliga qaragan панramный oynalar bo'ladi bu yoqda mana shunday chiqsak orqa hovlini ko'rib turasizlar juda zo'r proyekt ekan manga yoqdi hovli katta bemalol daraxtlar ekib ajoyib bir lanдшафтный zona qilib olsanlar bo'ladi bu yoqda roditelskiй спалniymiz darvozaxonaga qaragan oynalari bor va bu yoqda o'zini saruzeylar joylashgan bo'ladi demak birinchi qavatda bitta oshxona bitta родительskий спальный bitta yettiga to'rt zalimiz joylashgan bo'ladi azizlar endi sizlar bilan podval qismimizni tushuntirib beraman mana bu yoqda podval qismimiz joylashgan binomizning yarmi podval qilingan buning razmeri ham yettiga to'rt chiqadi bu yog'i bo'lsa kichik bir to'rtga uch razmerda kichik bir zonasi bor va bu yoqda katyollarimiz italyanskiy eng yaxshi katyollar qo'yilgan santexnika elektrika ishlari hammasi yakunlangan azizlar faqatgina shu malyarka обой ishlari qolgan <Sessizlik> mana ikkinchi qavatimizga chiqdik kichik bir hol desak ham bo'ladi to'g'rida balkonimiz bu yoqda zal yettiga to'rt razmerda pastki proyekt bilan bir xil holatda zal qilingan balkondan hovlini bitta ko'rinishini beramiz mana va bu yoqda spalniylarimiz chap tomonimizda yana bitta детский спальныйmiz lekin buni ham razmeri oltiga to'rt katta bir razmerda детский spalniy qilingan bu yoqda umumiy санузерlarimiz joylashgan bo'ladi bu yoqda рркий спальный joylashgan bo'ladi buning ham razmeri oltiga to'rt xonalarimiz razmerii juda katta qilingan azizlar o'zini ichida санзерjoylashgan bo'ladi azizlar e'tiboringlar uchun kattakon rahmat bizni kuzatishda davom eting mana shu uy egalari tomonidan reklama qilindi